Ko'pchilik tillani grammini 1 300 mingdan qilib yuborganimizda ishonmadi. Qanaqa tilla bo'lishi mumkin deb o'yladi. Lekin sizda shunaqa zo'r imkoniyat, tillani grammidan 200-300 mingdan foyda qilish joyi. Qanaqa tilla bo'lishi mumkin 1 300 mingdan deb so'ragan odamlar ham bo'ldi. Man sizlarga hozir обзор qilib beraman, qanaqa tillalar borligini, ma'lum bir qismini qilib beraman. Ko'rib baho berasiz, video oxirigacha ko'ring. Ko'rib baho berib olib ketishlaring mumkin. Birinchidan, mana ko'rishlaring mumkin, медаль, цепочка larimiz bor. Hammasini gram 1 300 ming so'mdan kelib, xohlagan talab olib ketishlaring mumkin. Keyingisi shunaqa нежный bo'lgan, chiroyli bo'lgan komplektimiz 1 300 000 so'mdan. Ikkinchisi ham xuddi shunaqa juda chiroyli komplekt. Uchinchi uzugimiz mana. To'rtinchisi ham xuddi shunaqa. Sal ko'zlari bo'lishi mumkin, lekin 1 300 mingdan. Bu ko'zlari yo'g'i ham 1 300 mingdan. Bular fasonlar, bu fasonlarimiz mana qizil tilla, sariq tilla, juda ham chiroylilar. Va ko'rishlaring mumkin. Ko'zi ko'p bo'lmagan holatda ham обручальный ga o'xshab ketadigan juda chiroyli fasonimiz. Shularimiz скидка ga tushgan. Bularimiz ham mana ko'z bo'lgan, lekin juda ham fason, необычный fasonlar. Ko'rishlaring mumkin, mana eng chiroyli uzuklarımizdan biri, uchtasi birda. Oq tilla, sariq tilla, qizil tilla qilib ishlagan. Bularni kelib xohlaganlaringdan 1 300 000 so'mdan tanlab grammini olib ketishlaring mumkin. Komplektimiz ham turibdi. Bu ham mana 1 300 000 so'mdan. Tillani o'zi, ziragimiz juda chiroyli bo'lgan. Buni olib qo'ysanglar ham, mulkda yashab qo'ysanglar ham, uylaringga taqmasalaringdan ham foydalanasizlar, xudo xohlasa. Rumini Gold ijoza va ishonch timsoli. Hammadan kutib qolamiz. Kelib bemalol olib ketishlaring mumkin.